Germaniya 2026-yilda magistraturada o'quvchilar uchun grant dasturini e'lon qildi va bu grant dasturiga topshirish juda ham oson. Buning uchun siz shu qo'llanmani yaxshilab o'qib chiqishingiz kerak va bu qo'llanmadagi hamma kerakli ma'lumotlarni dokumentlarda to'plab, shu yerda eng oxirida mana yo'nalishlar bor, universitetlar bor va shu yerda email pochtalar bor. Shularga 1-iyundan 31-iyulgacha dokumentlaringizni tayyorlab jo'natishingiz kerak. 7 ta universitet bor. 7 ta universitetdan faqatgina 2 tasiga dokument jo'nata olasiz va mana shu yerda qachon jo'natishingiz haqida yozilgan. 1-iyundan 31-iyulgacha jo'natasiz va javoblari yil oxirida e'lon qilinadi. Buning uchun sizga ingliz tilidan, IELTSdan kamida 6 olishingiz kerak bo'ladi. Agar siz Germaniyaga magistratura uchun grantga topshirmoqchi bo'lsangiz, shu video tagiga Germaniya so'zini qoldiring va sizga shu qo'llanmani jo'nataman va linklarini ham hammasini tashlab beraman.